Bugun ko'rishaylik. Bugun ko'rishaylik. Yomg'irni qara. Suvga bo'kkan mushukday shahar. Osmon yaylovlari bulutga qaram, ko'ngil tashrifingga yo'q dema faqat. Bugun ko'rishaylik. Xiyobonni qo'y, soyabon ko'tarib yurish ham mahol, yo'qsil peshonamga g'aribgina uy. Unga ikki olam sig'ar bemalol. Hislar chiqsin mayli quyushxonadan, xo'mray taqiqlarga yelib kel gulim, sen qahva ichasan oyna yonida, men unsiz chekaman senga termulib. Bugun ko'rishaylik. Ikkilanma hech, urinma boshqa kun fursat topishga, piyoda yo'lga tush, avtolar sotqin, nozik badaningga chippa yopishgan jiqqa ho'l libosda ko'zimga botgin. Dovdirab eshikka suyanib qolay, yomg'irda ivigan qaro sochlaring uchidan chakillab tomgancha sharbat dildirab uyga kir, dod iforingdan shilq etib yiqilay sarxush-u sarmast. Kel, kel hozir ko'ksimning ichi to'la ganj, yor uni, yor uni yorug' nurdanam, kechiksang befoyda yomg'ir to'xtagach aylanib qolaman sovuq murdaga. Bugun ko'rishaylik, yomg'irni qara.